Diqqat qidiruv. Andijon shahar Navroz mahallasi Maqchuriy ko'chasi 7-uyda yashagan 1979-yilda tug'ilgan To'rabayev Arif Yusupjanovich yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. To'rabayev Arif Yusupjanovichning belgilari: bo'yi 160-165 sm atrofida, gavda tuzilishi o'rtacha, ozg'indan kelgan, sochlari kalta oq rangda, ko'zlari jigarrang, qoshlari qora yoysimon. O'sha kuni To'rabayev Arif Yusupjanovichning egnida havorang katak ko'ylak, qora rangli shim, oyog'ida qora rangli shippak bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 74-299-19-30, 74-223-59-52, 91-484-12-18, 99-088-01-78, 94-388-64-71 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan To'rabayev Arif Yusupjanovichning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik.